Salam YouTube tomoshabinlar. Sizlarni yangi Dabro BMW turniriga taklif etamiz. Turnir 3 ta vazn toifasida bo'lib o'tadi. 70, 75, 80 kg. Dabroda chempion bo'lgan bayeslar 1000 dollardan pul mukofotlari va sponsorlarimizning qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlanadi. Turnir Moskva shahrida Papa Cement sport zalida bo'lib o'tadi. Chempion bo'lish, chempionlarda yashash vaqt keldi. O'zingni sinab ko'r. Turnirda qatnashish istagida bo'lgan bayeslar quyidagi raqamga murojaat qiling. +7 903 +99 76 77 +7